Assalomu alaykum, hurmatli futbol sevar do'stlar. Assalomu alaykum, o'zbek futbol xosmatlari. Sizlar bilan qo'yibona ko'rishganimiz juda ham xursandman. Do'stlar, bugungi dasturimizda Eldor Shomurodov haqida gaplashamiz. Ha, hozirda Eldor Shomurodovning unchalik omadi kelmayapti. 10 ta o'yindan biri quruq seri. Endi yaxshi imkoniyati bor. Ya'ni o'zini ko'rsatish uchun qanday imkoniyat deysin, bugun dasturimizda gaplashamiz. Demak, biz boshladik. O'zbekiston futboli, Superliga, Pro Liga va O'zbek futbol xalqaro turniri ma'lumotlari sizga kanal Goal Plus Pass. Eldor Shomurodov. Xabaringiz bor, Genoa futbol klubi italyan Genoa jamoasidan Jose Mourinho o'z boshlik qilayotgan Romaga sotib olingandi va yaxshilik evaziga bu forvardni Romaga gollar urishi va jamoasiga foydali futbolchisi deb umid qilgan edik. Lekin afsuski hozirda 10 ta o'yindan biri golsiz seri. Bunga sabab nima? Futbolda bir achchiq haqiqat va qoida bor. Sen yaxshi o'ynasang asosiy tarkibda, yomon insan zaxirada qolasan degan naql bor. Ushbu zaxiraga mixlab qo'ygan bu futbolchi Temmi Abraham. Ha, aytishadi-ku, bankaga tuzlab qo'ydi degan gap shu. Demak, Temmi Abraham bo'yicha yomon xabar, lekin Eldor Shomurodovga bu imkoniyat bo'lishi mumkin. Qanday deysizmi? Endi Temmi Abrahamga o'tamiz. Angliya milliy terma jamoasi forvardi Temmi Abraham jahon chempionati saralab bosqichi 2022 o'yin doirasidagi Vengriya bilan bahsda jarohat oldi. Ha, jarohat oldi. 76-chi daqiqada o'yinga tushirilgan Temmi 89-chi daqiqada uchrashuvni davom ettira olmay maydonni tark etdi. Hujumchi Rimda tibbiy ko'rikdan o'tkazildi va 2 haftalik tanaffus e'lon qildi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho Turinga o'yinni Abraham o'rniga Eldor Shomurodovni asosiy tarkibga tushirishi mumkin. Ushbu o'yin Eldor Shomurodovga juda ham yaxshi imkoniyat bo'ladi. Ma'lumot uchun Italiya A seriyasi doiradagi Juventus Roma o'yini 17-oktyabr yakshanba kuni soat 23:45 da boshlanamiz. Keling do'stlar, mana shu futbolchimizga mana shu o'yinda asosiy tarkibga tushib, ya'ni golsiz seriyasini yakun topsa va golli seriyalar davom etishini tilab qolamiz. Hurmatli do'stlar, Eldor Shomurodov haqidagi qisqacha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dasturimiz so'ngida oilangizga tinchlik, totuvlik, o'zingizga sihat salomatlik tilab qolamiz va albatta like bosishni unutmang, chunki like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Keyingi so'rovlarda ko'rishguncha do'stlar, sog' omon bo'laylik.